Tashlandi, tashlandi. Qo'rqmas o'limdan, hatto g'am dardlardan. Hayot endi bugundan uchun sinov. Tug'ilganidan beri bardosh, kurash va harakat. Qalbidan kelgan nega to'ladi nafrat? Shior faqat sabr, toqat. Bori yo'g'i cho'lga oqibat. Ammo o'zi topmadi na baxt va omad. Mayli deb ishondi, baxt deb kurashdi. O'z o'rnini topishga harakat qildi. Ustida yurak tirishqoq va mard. Armoni qalb ostida faqat bitta dard. Aytingchi, do'stlar, qani haqiqat, qani haqiqat? Bolalik mazasini tatib ko'rmagan. Ey Xudo, so'raganida sendan atigi bir faryod. Oqibati tark etdi uni oxirgi najot. Quvonch va mehrni faqat oq qora kinoda ko'rgan. Kim deysizmi? Ha, o'sha gunohsiz tashlandi. Yo'q ism, yo'q xotira, faqat beparvo yetimlarcha dardi. Kimni aybi u, kimni aybi u? Kimni gunohi, kimni gunohi u? Kimni aybi u?